O'zgartirdim o'zimni, atrofim yoqmaganda. Foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qani edi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda 16 yosh bo'lganimda ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang orzularing Hozirgina ishonmaydi. maydonga O'zingga tushganda o'zing Hojimat, ishonmasang Hojimat. hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim ishonmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga ishonmaydi. Men ham o'tganman ko'changdan, men ham jonimga tekkan, dim ham bitganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha, borim tutganman bu jangda. Kimsan, qaysi makon, tomon, o'zing qayerdasan, qaysi xonadon? O'tgan super Hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Bahona bor senga. Lekin yurganniki yo'q, dunyodan haqqingni ol, bu xona tor senga. Shomurodov ketdi. Uzatma. Darvozabon to'pni o'tkazib yubordi. Sen o'zmassan, o'zing borsan, bekorchimassan, o'zing borsan. Qoning bor seni, harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni, bekorchimassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad, hurmat koning bor seni, harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Qayerda bo'lsamda musofir yo talaba, men o'zbekistonlikman, qonimda g'alaba. Bu meni qonimda har kuni intilish, sal ko'proq bilishga, ishni yaxshiroq qilish.